Assalomu alaykum hammaga. Mana Andijondagi ishimiz ham mana yakunlandi. Mana shu ko'rinishi, mana bu tomoni и podvalga tushish joyi. Xudo xohlasa, hammasi yaxshi. Чётко, chiroyli chiqdi. Mana bu tomonni ham ko'rsatib o'taman. Bu tomonimizga so'ri bilan skuterda surib qo'yishibdi, shu shunday mushit beryapti. Нормальный bu tomoni ham, xudo xohlasa, uyaltirmaydi. Чётко chiqqan, silliq, yaxshi. И bu tomonimiz mana. Xudo xohlasa, bu tomonimiz ham zo'r. Qiziqqanlarga 33lik 508 286 bemalol telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Hammaga rahmat.